Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Rasman O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Navbahorga o'tdi. Tajribali himoyachi Farrux Saypiyev Navbahor bilan shartnoma imzoladi. Saypiyev 1991-yil 17-yanvarda Samarqand shahrida tug'ilgan. Futbolchilik faoliyat davomida Nasaf, Paxtakor jamoalarida o'ynagan. O'tgan mavsumda poytaxtliklar tarkibida barcha musobaqalarda jami 31 ta o'yinda maydonga tushib 2 ta gol urgan hamda 8 ta golga assistentlik qilgan. Farrux Saypiyev 2014-yildan buyon O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi hisoblanadi va hozir Osiyo Kubogida qatnashmoqda. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Benzema nega al-Ittihod bilan ziddiyatga borgani asl sababi ma'lum bo'ldi. Saudiya Arabistonining al-Ittihod jamoasi hujumchisi Karim Benzema klub rahbariyati bilan nega kelisha olmay qolgani sabablari ochilmoqda. Fransiyalik futbolchi ta'tildan qaytdi va jamoaga qo'shilishi bilan klub xo'jayinlarga o'z talablarini aytdi. Dam olishdan 17 kun kechikib kelgan Benzema raqobatbardosh jamoada to'p tepmoqchi ekanini ma'lum qilgan. Karim mutasaddilardan o'zining darajasidagi o'yinchilarni olib kelishni so'ragan. Benzema al-Ittihod ham al-Hilol singari kuchli tarkib shakllantirishini va shu orqali yuqori o'rinlar uchun kurashishini talab qilyapti. O'z navbatida Saudiya Arabistoni professional ligasi xo'jayinlari Benzemaning Yevropaga qaytishiga keskin qarshi chiqmoqda. Ular oltin to'p sohibining chempionatdan ketib qolishi liga mavqeyiga salbiy ta'sir qiladi deb hisoblamoqda. Barselona sardori va futbolchilar Xavidan ketmaslikni so'radi. Serxio Roberto Xavidan Barselonani tark etish haqidagi qarorni o'zgartirishini so'radi. Bugun Blaugrana bosh murabbiy futbolchilar bilan uchrashib, yozda jamoani tark etishi sabablarini tushuntirdi. Cadena Ser xabariga ko'ra, Roberto sardor sifatida 44 yoshli mutaxassisga murojaat qildi va emotsional ravishda qolishini so'radi. Jamoa nomidan himoyachi aybni o'z zimmasiga oldi va muvaffaqiyatsiz o'yinlar uchun kechirim so'radi. U futbolchilarning maydonda kurash olib borishiga va'da berdi va Xavini fikrini o'zgartirishning yo'li bormi deb so'radi. O'SPFL futbol klublarini ogohlantiradi. UEFA futbol faoliyatini nazorat qilish bo'yicha maxsus inspeksiya sa'y-harakatlari bilan so'nggi vaqtlarda kelishilgan o'yinlarda ishtirok etayotgan bir qator mutaxassis va futbol hakamlari aniqlanib, keyinchalik mazkur ish UEFA etika qo'mitasiga oshirilmoqda. Liga assotsiatsiyasining bu boradagi harakatlarini qo'llab-quvvatlaydi va kelgusida ham yolg'on futbolga qarshi kurash davom etishiga o'z hissasini qo'shishga tayyor ekanligini ma'lum qiladi. Shuningdek, bu kabi holatlarda jazo choralari asosan shaxslarga nisbatan qo'llanilib, futbol klublari jarima intizom chorasi bilangina yuzlashayotganiga qarshi kurash olib boradi. Ya'ni futbol klubiga nisbatan yanada qat'iyroq jazo chorasi qo'llanilishi masalasini kun tartibiga kiritadi. Musobaqalar o'tkazish reglamentida har bir klub o'z ishchi xodimlarining xulq-atvori uchun bevosita javobgar ekani ko'rsatilgan. Shundan kelib chiqilsa, mazkur klubda faoliyat olib borayotgan har qanday shaxsning kelishilgan o'yinlar masalasidagi ishtiroki uchun bevosita futbol klubi javobgar sifatida belgilanishi shart. Shu prinsipdan kelib chiqib, kelgusidagi har qanday shubhali holat o'z tasdig'ini topsa, uning ishtirokchisi bo'lgan futbol klubi o'rganilgan ishlar ko'lamidan kelib chiqib, ma'lum ochkolardan mahrum qilinishi yoki bu kabi ishlarni qayta amalga oshirgani uchun musobaqadan chetlashtirilishini so'rab qo'mitaga da'vo kiritiladi. Tuxel MU'da Ten Hag o'rnini egallashga asosiy nomzodlardan biri. Thomas Tuxel Manchester Unitedni boshqarishi mumkin. The Telegraph xabariga ko'ra, germaniyalik mutaxassis Erik Ten Hag o'rniga variantlardan biri sifatida ko'rilmoqda. U shortlistga kiritilgan deb yozadi Metro. Mavsum yakunida MU'ning yangi rahbarlari jamoaning hozirgi bosh murabbiyi kelajagi borasida bir qarorga kelishi kutilmoqda. Tuxelning o'zi agar Bavariyadan iste'foga chiqarilsa, Angliyaga qaytishga tayyor, u 2 yilga yaqin Chelsea'da ishlagan.
Abbos Fayzullayev, rahmatli to'g'am shunday harakatga qarshi ko'nikma hosil qila olmasang qiyin bo'ladi deb ko'p ta'kidlardi. O'zbekiston milliy terma jamoasi Osiyo Kubogi nimchorak finalda Tailand bilan kuch sinashdi va 2-1 hisobda g'alaba qozondi. Abbosbek Fayzullayev o'yinning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Matbuot anjumanida Fayzullayev o'z fikrlarini bildirdi. Xalqimizni g'alaba bilan tabriklayman, ular g'alabaga haqli edi. Bizni ekran qarshisida ham ko'plab muxlislar qo'llab turdi. Keyingi bosqichga haqli edik va maqsadimizga erishdik. Asosiysi jamoaga foydam tegsa bo'ldi. Bugun oldinda Oston, Jaloliddin Masharipov bilan yaxshi uchlik hosil qildik. Tez-tez joyimizni almashtirdik. Bu foyda berib, raqib ancha chalg'idi. Men yoshligimdan raqiblarimning ko'p qo'pollik ishlatishiga o'rganib qolganman. Lekin bunga qarshi xarakter ko'rsatishga urinyapman. Chunki rahmatli tog'am shunday paytda bunday harakatga qarshi ko'nikma hosil qila olmasang qiyin bo'ladi deb ko'p ta'kidlardi. Uchrashuv oxirida biroz charchaganim uchun murabbiydan o'zim almashtirishlarni so'radim. Sababi mening o'rnimga boshqa kuchga to'la futbolchi maydonga tushgani foydali. Qatarga qarshi o'yin juda qiziqarli bo'ladi, chunki ular uyda o'z muxlislari qarshisida o'ynaydi. Lekin biz hozirdan keyingi uchrashuvga tayyorgarlik ko'rishni boshladik. Tiklanish jarayonini o'tkazamiz, dedi Abbosbek Fayzullayev. Srech ko'katanes, bugungi o'yin uchun Masharipov oldida shlyapamni yechaman, ammo men Braziliya yoki Argentina bosh murabbiyi emasman. O'zbekiston Tailand terma jamoalari to'qnashuvidan so'ng tomonlarning bosh murabbiylari o'rtasida matbuot anjumani tashkil etildi. Unda O'zbekiston terma jamoasi ustozi Srech ko'katanes ishtirok etdi. Xayrli kech. Yigitlarni muhim g'alaba bilan tabriklayman. Muxlislarga ham alohida minnatdorchiligimni izhor etaman. Ularning qo'llab-quvvatlashisiz biz bu bosqichga yetib kela olmagan bo'lardik. Birinchi bo'limda yaratilgan imkoniyatlardan har deganda foydalana olmadik. Gol urish bo'yicha ko'plab muammolarga duch keldik. Vaziyatlar yo'q emas, buni hamma ko'rib turibdi. Biroq hal qiluvchi qism bizda oqsamoqda. O'yinimizdan qoniqish hosil qildim. Muhimi, biz bu bosqichdan muvaffaqiyatli o'tib oldik. Endi bor e'tiborni Qatarga qarshi kechadigan jangga qaratamiz. Qatar shakllangan va alohida kuchli tomonlarga ega jamoa. Shuningdek, ular musobaqaning amaldagi g'olibi sanaladi. Shunga qaramay, men shogirdlarimga to'liq ishonaman va ularning qo'ldan nimalar kela olishini yaxshi bilaman. To'g'ri, bizda ko'plab yo'qotishlar mavjud. Bugun ham Shukurovning xizmatidan foydalana olmadik. Sababi u kasal edi. Shuningdek, bir qancha futbolchilarimiz jarohat olgan yoki diskvalifikatsiyaga uchragan. Qiyin va mashaqqatli uchrashuv bo'lishi aniq. Zotan endi hech bir bahs osonlik bilan o'tmaydi. Siz menga nima uchun bo'yi past yigitlar maydonda ko'p ekanini so'rayapsiz. Ularning ajoyib o'yin namoyish etayotganini hamma ko'rib turibdi axir. Bugungi o'yindan so'ng men barcha shogirdlarimning harakatini yuqori baholagan bo'lardim. Biz taktik tomonlama ham jismonan ham ruhan g'alabaga munosib o'ynadik. Oxirgi 6 oy ichida ba'zi futbolchilarimiz juda kam o'yin amaliyotiga ega bo'lgan. Jumladan Masharipov jarohatlar va yana boshqa masalalar sabab maydonga tusha olmay yurdi. Shunga qaramay, u o'zidan kutilgandan ham yaxshiroq o'yin namoyish etib berdi. Men uning oldida shlyapamni yechaman. Men Braziliya yoki Argentina bosh murabbiyi emasman. Qo'ldan kelgan imkoniyatlardan maksimal foydalanishga harakat qilyapmiz. Kamtaroq bo'lishim biz uchun ancha foydali bo'lardi deb o'ylayman, dedi Sloveniyalik mutaxassis.